Assalomu alaykum akalar, ukalar, aziz obunachilar. Bugun Samarqandda, Bulung'urda 300 kvadratlik tomimizni konteyner mahsulotlaridan yopib tugatdik. Mana tunakalarni bosib oldik. Bugungi sanaga kelsak, adashmasam 8-noyabr. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilishinglar mumkin. Xo'sh, xizmatlarning narxlari 170 ming so'mdan boshlanib chiqib ketaveradi tepaga qarab. Joyda qanaqa bo'lishiga bog'liq, albatta. O'zbekiston bo'ylab bu ishlarimiz yo'lga qo'yilgan. Telefon qilishinglar mumkin bemalol. Bespasredni o'zimiz ustamiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli ham mustahkam qilishga harakat qilamiz. Bu tarafiga burilgan uyimiz gabraz bo'lib. Video yoqqan bo'lsa, like bilan obuna tugmachasini bosib qo'yinglar akalar. Bu ishimizni davomiy ko'proq odam ko'rishini ta'minlaydi. Hozir pastki qismidan ham videoga olib ko'rsataman. Keyingi obyektimiz ham xudo xolasa bitish arafasida. Mana yon qismidan ko'rishinglar mumkin. Prantonni birinchi yopib olganmiz firmani ko'tarishdan oldin. Mana oldi ko'rinishi, ikkita figura chiqarilgan. Ichki ko'rinishidan bu holatda. Bu yerga 6 metr joyi bor ekan. Bu yerga konteynerni lagaligidan qo'ydik. Ham arzon, ham baquvvat. Shu hisobiga shuni qo'yib qo'ydik. Firmalarning orasini 1.10 santimetrga qo'yganmiz. Xudo xolasa lombos qilishi mumkin. Firmalarga ishlatadigan temirga kelsak, faqat 4x4 profil ishlatganmiz. Tepasiga ham, pastiga ham 4x4 shunga kelishganmiz. Eshiklar 4x4, pasti ham, tepasi ham. Ichkari holatda. Endi hammasi qo'ldan kelgancha bo'ldi. Endi qandaydir kam-ko'si bo'lgan bo'lishi mumkin. Qo'ldan kelgancha sababini qildik, mustahkamlikka, tekizlikka, chiroyli chiqish uchun. Sizlar bitta like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Bespasredni ishlarimiz O'zbekiston bo'ylab telefon qilishinglar mumkin. Bu ishimizning narxi 180 ming so'mdan bo'ldi 1 kvadrati. Yopib berishi bilan 204 ming so'mdan bo'ldi. Tunakasini olib berdi, 204 ming so'mdan berdi bizga kvadratiga. Tunakani kvadratiga 24 ming so'mdan berdi, 180 ming so'mdan temirni kvadratiga berdi. Pastki holat o'lchanadi. Ko'p odam shuni so'raydi, tepasini o'lchaysizlarmi, pastini deb. Tunaka yopayotganda tunaka o'lchaladi. Firmani qo'yayotganda pastki holati o'lchaladi. Like bosishni unutmanglar akalar.